Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Migratsiya agentligi 500-1100 dollarlik ishlarga taklif qilmoqda. O'zbekiston Mehnat vazirligi huzuridagi Tashqi Mehnat migratsiyasi agentligi bugungi kunda agentlikda mavjud bo'lgan vakansiyalar ro'yxatini e'lon qildi deb yozmoqda Sputnik. Yo'nalishli avtobus haydovchilari 1000 kishi. Masgor Trans kompaniyasi D kategoriyaga ega bo'lgan tajribali haydovchilarni ishga taklif qilmoqda. Maosh 43-60 ming rubl. Turar joy va kunlik yo'l xarajatlari qoplanadi. Nomzodlar kamida 1 yillik ish tajribasi bo'lishi va rus tilini yaxshi bilishi kerak. Bo'yoqchi suvoqchilar 20 kishi. Moskva, Skalkovo hududi. Maosh 40-45 ming. Turar joy va ovqat xarajatlari qoplanadi. Nomzodlar 1 yillik tajribaga ega bo'lishi va 20-45 yoshda bo'lishi kerak. Shlifovshik, toker, slesar, naladchik stankov, termistlar 270 kishi. Volgograd podshipnik zavodi rus tilini o'rtacha bilgan fuqarolarni ishga taklif qilmoqda. Kerakli tajribaga ega bo'lmaganlarni joyida o'qitish imkoni bor. Nomzodlar turar joy va ovqat bilan ta'minlanadi. Maosh o'qish vaqti 15-22 ming rubl, ishlash vaqti 30 ming rubl. Tikuvchilar Astraxan shahrida joylashgan Haska korxonasi 4 razryad va undan yuqori malakaga ega bo'lgan tikuvchilarni ishga taklif qilmoqda. Tikuvchilar rus tilini o'rtacha bilishi kerak. Maoshi 20-40 ming rubl. Patent rasmiylashtirish xarajatlari 8600 rubl. Ish beruvchi tomonidan qoplanadi. Turar joy va ovqatlanish bir kuniga 33 rubl. O'zbekistondan kelish yo'l puli keyinchalik maoshidan ushlab qolish sharti bilan ish beruvchi tomonidan qoplanishi mumkin. Yuqori vakansiyalar bo'yicha ishlashni istagan fuqarolar O'zbekiston Tashqi Mehnat Migratsiyasi agentligiga murojaat qilishlari mumkin. Manzil: Toshkent, Olmazor tumani, Kamarniso ko'chasi, 1 uy. Telefon 214-51-87, 214-24-29. Eslatib o'tamiz, 2017 yilning 4-5 aprel kunlari Shavkat Mirziyoyev boshchiligidagi delegatsiyaning Rossiya Federatsiyasiga tashrifi davomida O'zbekiston fuqarolarini Rossiya korxonalariga turar joy, tibbiy sug'urta bilan ta'minlangan va huquqlari kafolatlangan holda tashkillashtirilgan tartibda ishga taklif qilish haqida kelishib olingan edi.